Assalomu alaykum, qadrli YouTube muxlislari, qadrli obunachilarim. Biz mana bir ukamizga keldik, vodiydan jo'ja olgan ekanlar. Juda achinarli ahvolda. Juda achinarli ahvol. Bu nima deydi? Bu ukamiz ham endi bilmagan, ustoz tanlashda ozgina adashib qolgan. Umuman olganda bu odamda ham aybi yo'qda. Nima demoqchiman? Biraz jo'ja sotgandan keyin buni oxirgacha olib borish kerak-da, oxirgacha yetkazib borish kerak. Bilmaganini o'rgatib, boshqa qilib, bu yerda hozirni 3 kunlik buguncha don yemaydi, mana shunaqa gaplar bo'libdi. Endi ahvolni ko'rsanglar, juda achinarli ahvol. Hozir ukam telefon qilib, aka men eplay olmadim, mana shunaqa qilib olib keting, u oliga qolmay deb, hozir bizani chaqirtirgan joyiga keldik mana. Ahvolni ko'ringlar endi. Jo'jalar bor-ku. Nechta edi? Masalbek 3000 tami? 3000 tadan hozir mana qolgani, hozir mana 3 ta yashik qolgan, bilmayman. 600 tami, 700 tami, 800 tami bilmaymiz. Qolganlari ham bunaqa yarimchala. Endi ukamiz qo'ldan kelgancha shunaqa joy qilgan mana. Endi bu ham 0 da, bu bilmaydi-da, Asilbek ham bilmaydi bu narsani. Qanaqa qilish kerak, qanaqa qilish kerak, prosta nima deydi? Qanaqa qilish kerakligini bilmay qo'ygan. Bu endi buni aybi emas, bu hali boqishni bilmagan. Endi bu ahvolni ko'ringlar mana. O, chekalada ham yotibdi, yo'qlarda ham. Bu yana olib chiqib tashagansiz bundan tashqari o'liklarni. Bundan tashqari yana olib chiqib tashagan. Bu hozir ko'rib turganinglar 3 dan 1. Mana hozir yashilarga o'tdik mana bunaqa yarim chalalarini. Chala o'liklarni ham endi nima deydi? Mana yoqqa qo'yib mana. Ko'ringlar. O'rtoqlar, o'zingizga bir baho berib qo'yasizlar. Yaxshi ish emas. Kimki bedana sotayotgan bo'lsa, oxirgacha olib borsin u odamni. Mayli qanaqadir nimadirlar o'tgan bo'lsa, xo'p. Lekin bu bolada ayb yo'q-da. Buni pulini ana to'lashi o'zi ham bo'lmaydi. Pulini ana topib, beli og'rib, bu ham qanchadir uni topgan bedanalar bor-ku. Juda achinarli ahvol. O'zingizlar kommentga yozib qo'yasizlar. Joningizlar sog' bo'lsin.